Qizlar, mana premium klass dog' uchun setimiz. Absolute Selective kod bilan ishlaydi. Koreyadagi eng original oqartiruvchi, dog' bilan kurashuvchi eng original set sifatida, nima deydi, obro' qozonib, judayam kuchli sertifikatlarni olgan. Sejong qirolini nimasigacha olgan. Buni hamma kompaniya ham, hamma ishlab chiqaruvchi, kosmetika ishlab chiqaruvchi farma kompaniyalar ham ololmaydi. Shuning uchun eng premium klass nimamiz bu tovarimiz. Nimaga ketadi? Qarshiga. Bu отдельный коробка shart emas, o'zini коробка si yaxshigina. Mana bu yoqda plombachasi bor, man sizlarga ochib ko'rsatish uchun ochgan edim. O'zini коробка si yiqilib, nima bo'lsa ham, hech narsasi sinmaydi. Ko'rdingizlar, ichida dokumentlari.